mana shu shu tarafga qarab ketyapti hozir. Lekin bu yerda Ukraina zaifroq. Keyingi savolimga avvalroq javob berib qo'ydingiz, ya'ni mana shu jarayon ikkalasida bir xil vaqti bo'ladimi deb so'ramoqchi edim deb. Boyagi birinchi Rossiyadagi o'sha 90-yillar SSR qulash jarayonidagi tizim o'zini o'zi boshqarib ketadigan bo'lsa, Rossiya ertaroq qulashi ham mumkin. Kim biladi, buni bashorat qilish juda ham qiyin. Hamid aka, qisqa vaqt ajratamiz savol javoblarga, chunki yig'ilib qoldi. Hurmatli muxlislar, iltimos, mavzu yuzasidan savollar bo'lsa, marhamat. Hamid aka, Ali nima deydi? Bilis deydik, mana shunday javob berishingiz mumkin. Xo'p. Demak, endi qo'shiqlarga Hamid aka qanchalik qiziqadilar bilmadim endi. Yo'q, men qo'shiq. Endi hali aytyapti, o'zbekchada yangrayotgan hali avvalgi nostalgiya qo'shiqlar haqida. Aslida buni nimasi bor, ya'ni sotsiologiyasi bor. Inson qachon nostalgiya qiladi? Buni qani sotsiolog, kuchli sotsiologlarimiz bo'lsa muhokama qilsak yaxshi bo'lar. Xo'p, Hamid aka, siz qanday taklif bergan bo'lardingiz? Deylik, gipotetik sizdan maslahat so'ralganda urushni tugatish bo'yicha. Bilmadim. Ya'ni ikkalasi ham o'zini yutdim deb o'ylaydigan qiyin. Aslida hozir ham shu masala haqida gaplashdik. Bularga bir maslahat berishning o'zi qiyin. Chunki yuqorida aytib o'tganimizdek, urush bugun biznes bo'lib ketdi, afsuski. Biznes masalasida taklif berib bo'lmaydi. Ming afsus. Bu yerda faqat manfaatlar o'ylaydi. Ya'ni foyda ko'rayotgan ekan, ular nimanidir o'zgartirishi qiyin. Ming afsus. Bu bugungi kursuning eng mana shu og'riqli bildirilgan fikri mana shu deb o'ylayman, Hamid aka. Ya'ni ming afsus, urush biznesga aylanganini. Bu gal endi avvallari ham biznes elementlari bor edi, lekin bu yaqqol ko'rindi. Bu urushlarda yaqqol ko'rindi. Xo'p. Sizningcha Tolibonning xatti-harakatlari ortida kimlar yoki qanday kuchlar turibdi, Hamid aka? Bu savolni men boshqacharoq qilib javob beraman. Tolibonning orqasida kimdir turmasligi mumkin emas. Ha, tushundim. Suriyadan yollanma jangchilar kelayotgan emish Ukrainaga, shu haqda eshitmadingizmi? Yo'q, men eshitmadim. Lekin Rossiyaga nimada Hindistondan buni endi hattoki Narendra Modi iltimos qildi, qaytarib yuborgan ularni deb. Nega Isroil Livanga qilayotgan hujumni gapirmayapsiz? Baraka topib, o'tgan hafta oxirida o'tgan hafta ikkita ko'rsatuv qildik. Ikkita ko'rsatuv shuni Rossiya Ukrainani to'xtatib turib, ikkita ko'rsatuv faqat shuni gaplashdik. Hamid Sodiq bilan alohida bir masalasini gaplashdik, keyin Farhod Karimov bilan munosabatlar ham chiqdi-ku, lekin bo'ldi. Hurmatli muxlis, iltimos, u ko'rsatuvlarga ham kiring. Hali ko'p bo'lgani yo'q, bir hafta ham bo'lgani yo'q hali. O'tgan hafta oxirida, keyin shundan keyin Qo'qonga borib keldik. Juma kuni. Bu oxirgisi juma kuni bo'ldi. Unda Hamid aka bilan payshanba kuni bo'ldi. O'sha pejerlar portlashini va hokazo nimadagi g'arbiy sohildagi masala. Ya'ni boyi ham kimdir Isroilni gapirishga qo'rqasizlarmi deydi, baraka topkur. Isroilni gapirib, i harfi boshqacha chiqadigan bo'lib qoldi. Xo'p. Falastin ahvoli yomon. Xo'p, endi Isroilning hujum qilishi Livanga qanday oqibatlarga olib kelish haqida gaplashganmiz. Xo'p, Ukraina urushi G'arbning Rossiyaga tuzog'imi, xuddi SSRga Afg'oniston tuzoq qilib berilgandek? Birinchi savol, ikkinchisi. Nega Vladimir Putin Rossiyani unda bilib turib jarga yetaklayapti? O'zi ikkinchi savoldan boshlayman. Avtoritar rahbarlar o'zini o'zi to'xtata olmay qoladi. Ya'ni avtoritarizm hamisha xato qiladi. Misol uchun nimaga Chaushesku demaysizku nimaga yetakladi o'zini? O'zini ham, hattoki Ruminiyani ham. Nimaga Pol Pot Kambojani jarga yetakladi? U ham bilish kerak edi-ku. Xuddi shunaqa, o'zini to'xtata olmaydi. Ya'ni u mana shunday avtoritar tizimni yaratadiki, tizimning bitta elementiga aylanib qoladi oxirgi. Ya'ni bir tarafdan hokimiyatdan keta olmaydi, chunki jinoyatlar ko'p sodir qilgan va oxir oqibat ikkita yomon qarordan bittasini va yana davom etaversa ikkita o'ta yomon qarordan bittasini qaror qabul qilishga, ya'ni qabul qilishga majbur bo'lib boraveradi. Shuning uchun mana shunday o'rtoqlar, shuning uchun ham avtoritarizm yomon deymiz. Endi yani, G'arbning ikkinchi savol, ya'ni tuzoq deb tushunish bu
Arzu, oson tushunishning bitta yo'li, ya'ni politolog bo'lmagan odam bu masalalarda deylik uncha qiziqavermaydigan odamga bir tuzoq deb qo'ysangiz, ha bo'ldi deb ketishi mumkin. Lekin bu masalada jiddiy kirib boradigan bo'lsangiz, aslida bu juda ham murakkab siyosiy harbiy jarayonlar ekanligini tushunib yetasiz. Ya'ni tuzoq deyish juda ham primitiv ekanligini tushunasiz. Ukrainalik Dmitriy Gardon yil oxirigacha urush tugaydi deyapti va buni ko'p aytyapti. Gardon aytyapti va Gardonning hamma fikrlari ham ro'yobga chiqavermaydi. Men asosli fikr deb qabul qilmayman. Rahmat. Rossiyaga nega Xitoy va Shimoliy Koreya yordam bermayapti? Savol ber. Yo, men qurol aslaha Shimoliy Koreyada. Shimoliy Koreya shu darajada yordam beryapti ki, hatto odam bermayapti faqat. Minglab vagonda nima jo'y, mana oxirgi portlagan Tixaretskdagi aynan Shimoliy Koreyadan olib kelingan. Bu hozir inkor qilinmaydigan narsa bu. Ya'ni Ukrainaga borib tushayotgan nimalarda ayniqsa uni bilish ham oson, chunki uni qoldiqlari bor, hokazo. Shuning uchun eng ko'p yordam berayotgan davlatlardan biri Shimoliy Koreya. Kiyev Qrim uchun Moskvaga 3 hafta muhlat bergan emish. Yo, endi bu mishmish. Buni asosi bo'lsa, hurmatli muxlis, bu xo'p, hozircha menimcha Ukraina Moskvaga muddat beradigan darajada emas. Buni ham to'g'ri qabul qilish kerak, ya'ni Ukraina xalq suverenitetini himoya qilyapti bu degani, lekin bemalol Sulaymon Karimov va Ramzon Qodirov o'rtasida, yo, bu alohida masalalar. Shunaqa-da, mana shunaqa narsalar boshlanib ketaveradi. Valbers bu alohida masala. Xo'p. Xo'p, Ukrainada NATO texnik armiyasini arendaga Zelenskiy noto'g'ri qildimi Rossiyani urushiga javob qaytarib degan savol berishdi. Yo, endi bostirib kirganda nima qilish kerak edi? Yo, o'zi aslida birinchisi bo'lganda balkim shunday fikrga asosli degan bo'lardik. Bu birinchisi emas-ku. Bu birinchi Qrim tortib oldi. Donetsk va Luganskning ma'lum bir qismi olib qo'yildi. Vatanni 1 santimetr ham berilmaydi, hurmatli muxlis. Qanchalik Yani tasavvur qilaylik, 91 yilgi hududlari bilan Zelenskiy qabul qilib olib prezidentlikni, ana undan keyin Rossiya bilan urushib ketgan bo'lsa, bu asosli bo'lardi. Bu fikr muhokama qilishimiz mumkin bo'lardi. Asosli emas, uzr, asosli emas, muhokama qilishimiz mumkin bo'lardi. Sizlar muhokama bir hafta Isroil kecha albatta hujum qilyapti Livanga va bu haqda ko'rsatuv bo'lgan, hurmatli muxlis. Va bu qanday davom etish haqida ham siyosatshunoslar o'z prognozlarini berishgan. Kim bugun ko'rsatuv boshqa mavzudaku. Lekin mana shu muxlislarim hech ham shu Isroil to'g'risida ko'rsatuvlarimizga kirishmaydi. Chat chunda bo'm-bo'sh bo'lib qoladi. O'z savol bo'ladi. Savolni o'z qaytarib berishimiz kerak. Menimcha siz ko'proq qo'rqasiz shekil deb aytish kerakda o'zi shu ko'rsatuvlarga kirishga ham. Chunki u vaqtda chat juda ham bo'm-bo'sh bo'lib qoladi, Hamid aka. Buni masalan Aratojaga nafaqat deylik aynan Isroil va Falastin urushiga bag'ishlangan ko'rsatuvlarimizda, balki boshqa ko'rsatuvlarda ham savol-javoblarda boshqa ekspertlar ham ko'p javob bergan. Farhod Karimov javob beradi. Farhod aka kelgan paytda Tolib javob beradi. Masalan, savollar bo'ladi bu masala, lekin nimagadir aynan boshqa mavzudagi ko'rsatuvlarda kirib o'sha narsani so'raydi.